Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Mana bu konditsioner, mana magazin, birinchi qo'l, arzon narxda qilib beradi. Kelsalaringiz, mana глубинный nasoslar ham bor, hammasidan bor, o'tgan nasoslardan bor, hammasi. Mana fermerlikka ham bo'ladigan nasoslarimiz bor. Mana aka, kelsalaringiz, misol, kelishtirib qilib beramiz arzonroq narxda. Birinchi qo'limiz, xitoylarni o'zi sotadi. Manzil Arikbuloq, viloyatdan kirayotganda erkin postga yetmasdan. Mana aka, hammasidan bor, karcherlarimiz ham bor. Mana uyga ishlatiladigan домашний karcher, mana bu dvigatellar bor, stol, установка ishlatiladigan. Mana karcherlarimiz. Mana bu yerda xitoylar o'tiribdi, yana bu yerda yana bittasi. Manzilimiz Arikbuloq, Toshkent shahardan chiqayotganda, erkin postdan chiqayotganda, kelayotganda, mana manzil Arikbuloq. Kelsalaringiz, hammasidan bor. Mana bu elektronikalari bor, keyin mana bu глубинный, hamma nasoslarimizdan bor. Manzil o'sha Arikbuloq. Telefon raqam 95 875 97 95 raqami. Telefon qilsalaringiz ham manzilni tushuntirib yuboramiz.